अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Alhamdulillah, o'tgan dam olish kuni Angliyadagi jalsa solona o'z barakalarini sochib, Alloh taolaning fazl marhamatlarini izhor etgan holda nihoyasiga yetdi. Bu 3 kun o'ta barakali kunlar edi. Jalsa solona uchun tayyorgarliklar taxminan yil bo'yi davom etib turadi. Ammo oxirgi 3-4 oyda ma'muriyat hamda ko'ngillilar jalsa tayyorgarliklari uchun o'zgacha band bo'lishadi. Jalsadan oldingi 2 haftada ko'ngillilarning soni ham ko'payib ketadi. Ayniqsa Hadikatul Mahdida barcha qulayliklarni yaratish uchun xizmatchilar o'zlarining barcha salohiyatlari bilan ishlaydilar. Xizmatchilar safida ko'proq son xudomlarniki bo'ladi. Bu joy dayorli o'rmondir. Bu joyda barcha sharoitlarni yaratib, bir vaqtinchalik shaharni bunyod etish arzimagan ish emas. Yana shu narsa ham e'tiborga loyiqdirki, bo'layotgan barcha ishlarni mutaxassislar amalga oshirmayotgan bo'ladilar. Balki chiqayotgan natijalar hamda amalga oshayotgan ishlarning 100% Alloh taolaning fazl marhamati bilan yuz beradi. Faqat Alloh taolagina ularning faoliyatlarini muvaffaqiyatli qiladi. Jalsaga qatnashgan mehmonlar ham xizmatchilarning g'ayratini ko'rib hayron bo'lib, buni izhor ham etishadi. Jalsadan oldin xizmatchilar qilayotgan ish jalsa kunlarida yana oshib ketadi. So'ngra bu ishda o'spirinlar, keksalar, yosh bolalar, erkak va ayollarning barchasi ishtirok etishadi. Yot mehmonlar uchun yosh bolalar va katta kishilarning o'z ishlariga shunchalik berilib bajarayotganlari nihoyatda ajablanarlidir. Bu narsani oldindan kuzatmagan mehmonlar uni ko'rib ta'sirlanishadi. Bu kishilar o'z o'y fikrlarini nihoyatda kuchli his-tuyg'ular bilan izhor etishadi. Ular shu narsani ham izhor etishadiki, xizmatchilarning xizmatidan bo'lak jalsa solona ularda katta ta'ssurotlar qoldirib, hayotlarini o'zgartirdi. G'ayri-musulmon bo'lishidan qat'iy nazar, islom ta'limi ularga o'zgacha ta'sir o'tkazdi. Shu bilan birgalikda islom hamda Ahmadiyya jamoati to'g'risida ma'lumotlari kengaydi.
va islom haqidagi salbiy ta'sir o'rniga uning go'zalligi haqida xabar topishdi. Bir tomondan jalsa o'z kishilarimizni iymon, inoqlik hamda birodarchilikda mustahkamlaydi. Ikkinchi tomondan begona kishilarga islomning haqiqiy ta'limotini yetkazishga ham sababchi bo'ladi. Jalsaning ikkinchi kunidagi nutqda yil davomida Alloh taolo fazl marhamatining yoqqan yomg'iri haqida qisqacha zikr qilinadi. Alloh taolaning cheksiz fazl marhamatlariga nisbatan shukronalar izhor etiladi. Biz shu narsani kuzatamizki, Alloh taolaga shukronalar keltirish tufayli uning fazl marhamat yomg'iri yanada minnatdorchilik bildirish uchun jalsa kunlaridayoq boshlanib ketadi. Buning bir turdagi izhor begona mehmonlarning taassurotlari hamdir. Men hozir ba'zi taassurotlarni qisqacha sizlarga taqdim etaman. Undan jalsa barakotlarining boshqalarga qanchalik ta'sir o'tkazishi namoyon bo'ladi. 8 yil vazir bo'lib ishlagan, hozirda parlament a'zosi, Beninlik mehmon Valentin Huda sohib jalsada ishtirok etgan. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Men jalsa solonidan bahramand bo'lgan narsalarni katta pul sarflab ham topolmasdim. Nihoyatda tinch va ruhoniy atrof muhit edi. Unda bo'lishga fursat topdim. Men shu kungacha 40 ming kishi qatnashgan bunchalik tartib intizomli yig'inni ko'rmadim. Kishilar turli millatlar, turli irq va nasllarga mansub. Biroq shunda ham atrof muhit nihoyatda sokin. Hech qanday janjal tortishuv yo'q. Har bir kishi boshqa birovga xizmat qilish bilan ovora. Katta-yu kichik, keksa-yu yosh, ayollar va qizlar barchasi oliy axloqlar bilan boshqalarning osoyishtaligi uchun xizmat qilmoqdalar. Men uchun katta hayratlanarli narsa shuki, shunchalik katta yig'inda hech qanday politsiya yoki askar yo'q. Har tomonda Ahmadiya jamoati ko'ngillilari ishlayotgani ko'rinadi. Men bugungi davrda samimiy hamda hech qanday tamasiz ishlash qandoq mumkin deb o'ylayotgan edim. Shundan so'ng men quyidagicha xulosa chiqardim. Buning barchasi Ahmadiya jamoatida xilofatning rahnimoligi tufayli bo'lishi mumkin. U jamoatning yosh bolalari, o'spirinlari, keksalari va ayollarini shunday tusda tarbiyalaganki, ularga yoshligidan jalsa uyushtirish ishlarini o'rgata boshlaydilar. Men ayta olaman, Ahmadiya jamoati taqdim etayotgan islom va qaysi uslubda bu jamoat o'z a'zolarini tarbiyalayotgan bo'lsa, shundan tez orada dunyo islom Ahmadiyatga kirib ketadi. Dunyoda eng yirik din Ahmadiya jamoati bo'ladi. Ahmadiyat din emas, dar haqiqat islomning o'zi dunyoda eng yirik bo'ladi. U Ahmadiya jamoati orqali Hazrat Masih Maud alayhissalom orqali qaytadan dunyoda qoyim bo'ladi. U kishi yana davom etib shunday deydi: Ahmadiya jamoati dunyo oldiga taqdim etayotgan ta'limotning amaldagi haqiqiy tasvirini jalsada ishtirok etib ko'rdim. Men jalsa haqida ko'p chiroyli esdaliklarni olib, Londondan o'z mamlakatimga qaytib ketmoqdaman. Bu yerda o'tkazgan vaqtimni bayon etishga til ojiz va esdaliklar nihoyatda go'zaldir. Yana Beninlik bir mehmon Chivano Pascal sohib jalsada ishtirok etdi. U rivoyatlantirishni rejalashtirish vazirligida yuqori lavozimlarda ishlaydi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Men ko'p anjumanlarni ko'rganman, ularda ishtirok ham etganman. Biroq jalsangizdek tartib intizomli va muvaffaqiyatli jalsani oldin ko'rmaganman. Bu jalsada ishlaydigan barcha xizmatchilar o'z mas'uliyatlarini yaxshi bilishar edi. Ular mas'uliyatlarini nihoyatda go'zal uslubda amalga oshirayotgan edilar. 40 ming kishini taom bilan ta'minlash hayratlanarli edi. Ishonib bo'lmaydigan eng katta narsa shuki,
taom pishiradigan va uni ta'minlaydiganlarning barchasi ko'ngillilar edi. Agar butun dunyoda xuddi shunday g'ayrat bilan ishlar yurgizilsa, unda men qat'iy aytamanki, dunyoda jang urushlar barham topadi. Inson bolasining muammalari yakun topadi. Men Ahmadiya jamoatini olqishlamay qo'ya olmayman. Uning yosh bolasi, o'spirini, keksasi va ayol kishilari barchasi tartib intizomli hamda madaniyatli kishilardir. Gaiti davlati prezidenti vakili Jozef Pere sohib jalsaga kelgan edi. U o'z fikrini izhor etib shunday deydi: "Bu jalsa hayotimdagi eng yaxshi tajriba bo'ldi. Men uni hech qachon unuta olmayman. Xizmatchilarning mislsiz xatti-harakatlari ko'zimni ochib qo'ydi, balki islom haqida o'y-fikrlarimni butunlay o'zgartirib yubordi." Yana Cote d'Ivoiredan Oliy sudning bir sudiyasi Temirli sohib jalsaga ishtirok etgan edi. U kishi Cote d'Ivoiredagi Milliy konstitutsiyaviy konsulning maslahatchisi bo'lib ham ishlaydi. U o'z o'y-fikrini bildirib shunday deydi: "Men o'zim ham musulmonman va o'tgan 20 yildan beri turli islomiy firqalarning diniy dasturlarida ishtirok etish imkoniga ega bo'lganman. Ammo men 3 kun ichida islom to'g'risida topgan bilimimni o'tgan 20 yilda topa olmadim. Men bu 3 kunda qanchalik ruhoniy rivojlangan bo'lsam, o'shanchalik o'tgan 20 yilda erishmadim." Mazkur mehmon davom etib shunday deydi: "G'ayri ahmadiy ulamolarda hech narsa yo'q. Agar birov islom haqida haqiqiy ta'limni o'rganmoqchi bo'lsa, u Ahmadiya jamoati oldiga kelsin. Jalsada ko'ngillilar qilayotgan nobudchilikdan Ahmadiylarning xalifani o'ta qattiq sevishlari ko'rinadi. Ana shu sevgi tufayli ular xalifaga komil itoat etishadi va o'zaro muhabbat bilan yashaydilar. Bu muhabbatda birdamlik va ittifoq mavjud. Ana shu sababdan ular islomga to'g'ri yo'sinda xizmat qilmoqdalar. Boshqa biron musulmon firqada shunday rahnamo va birdamlik yo'q. Men kelajakda ham ruhoniy jalsaga ishtirok etaman, balki o'z zavjimni ham birga olib kelaman." Yana Belizdan bir ayol jurnalist Sirva Sakiz xonim shunday deydi: "Men Mayamidan Londonga uchadigan samolyotga chiqqanimda o'y fikrimda turli xavf-xatarli va qo'rqinchli hislar tug'ila boshladi. Bu xavf-xatarli o'y fikrlar mening 7 soatlik musofada o'tirganim tufayli emas edi, balki menga qattiq ta'sir o'tkazayotgan o'y fikr shu ediki, keyingi 3 kunni men musulmonlar orasida o'tkazishimga to'g'ri keladi. Dunyoda yuz beradigan dahshatli terroristik ishlarning ko'pchiligiga musulmonlar aybdor. Men o'yladimki, samolyot uchdi, endi men qaytib keta olmayman. Baribir men bu narsani boshdan kechiraman. Chunonchi men hech qanday terroristik hujumdan talofat ko'rmaslik uchun duo qildim. Natijada qandaydir hujumga duch kelmadim, balki haqiqat buning umuman aksi bo'ldi. Men bilan malakalardek muomala qilindi. Jalsa saloni haqidagi taassurotlarim mening hayotimdagi eng yaxshi xotiralardandir. Men ko'p kishilar bilan uchrashganman, biroq menga Ahmadiylardek hamdard kishilar topilmagan. Men bir yaxshi va a'lo jamoatni topdim. Men shu yerdan ko'pgina do'stlik va xotiralarni olib qaytib ketmoqdaman. Darhaqiqat ushbu tajribani men hech qachon unuta olmayman." Yana Beliz shahri meri Bernard Jozef sohib shunday deydi: "Jalsa saloniga birinchi marta qatnashishim insonni nihoyatda quvontiradigan va qalbni tortguvchi edi. Men uchala kun Ahmadiylarning o'zaro birodarchiligi, mehr-muhabbati va insoniyatga xizmatidan qattiq ta'sirlandim. Men bir shunday mamlakatdan kelganmanki, qayerda biz ko'pgina ijtimoiy muammolarga duch kelmoqdamiz. Men Beliz shahrining meri sifatida o'ylaymanki, ushbu barcha muammolardan qutulish uchun ehtimol biz u yerdagi Ahmadiya jamoatidan rahnumolik olishga to'g'ri kelar. Men bu yerdan yaxshi xotiralar va munosabatlarni olib qaytmoqdaman. Yashash, taom olib yurish ishlari nihoyatda yuqori darajada edi. Mashinalarning haydovchilari
aeroportda turib kishilarga xush kelibsiz deydigan xizmatchilar, shuningdek jalsa saloni mobaynida suv bilan ta'minlaydigan yosh bolalar, mashina to'xtatadigan joyda xizmat qilayotgan ko'ngillilar, taomni pishirguvchilar va parda ortidagi tashkiliy ishlarni bajarayotganlarning barchasi bu jalsani nihoyatda unutilmas esdalikka aylantirdilar. Italiyadan Astolla Consa Baldo nomli professor kelgan edi. U kishi katolik ruhaniysi bo'lib ishlaydi. Sobiq popning maslahatchisi bo'lib ham ishlagan. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Men bu jalsada 3 ta narsani o'zgacha kuzatdim. Birinchisi, turli millat vakillarining o'zaro muhabbat bilan uchrashishi, o'rtada hech qanday to'sqinlikning bo'lmasligi. Bu nihoyatda ajablanarli narsadir. Bu manzara dunyoda hech qayerda nazarga tashlanmaydi. Ikkinchisi, bu jalsada nihoyatda xotirjamlik ko'rindi. Hech qanday xavotir yo'q edi. Uchinchisi, zamon xalifasining murojaatlarida ochiq oydin payg'am bor. Bu nutqlarda biz uchun amal qilinishi kerak bo'lgan nasihatlar ham mavjud. Arab News uchun ishlaydigan Filippinlik bir mehmon Elina Lopez xonim jalsaga kelgan edi. U o'tgan yili Emila Bulletin nomli axborot vositasining jurnalisti sifatida jalsada ishtirok etgan edi. Joriy yil xarajatlarni o'z yonidan sarflab, yana jalsaga qatnashdi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Men jalsaga ishtirok etish fursatiga ikkinchi marta ega bo'ldim. Shuni aytishga majburmanki, har safar jalsa salonining tashkiliy ishlari hamda boshqa yumushlar meni haddan ortiq ta'sirlantiradi. Shuningdek, odamlarning iymoniy ahvolini ko'rib ham ta'sirlandim. Ayniqsa, bu narsa ham menda katta taassurotlar qoldirdiki, turli irq va millatlarga mansub kishilar jalsa saloniga kelib, o'zaro bir-biri bilan qo'shilib ketishadi. Hech qanday millat, irq va nasllar orasida farq qolmaydi. Ana shu o'zaro birodarchilik hamda mehr-muhabbat payg'amlaringizdagi amaliy shaklni ko'rsatadi. Bu narsa har bir nutqqa ko'ra ta'sirchanliroq va doimiy ta'sir o'tkazuvchidir. Men ishonamanki, jalsaga qatnashuvchilar ushbu mehr-muhabbat hamda tenglik muhitini o'z davlatlariga ham olib borsalar kerak. Shuningdek, jalsaga qatnashuvchi barcha davlatlar ushbu atrof muhitdan bahramand bo'lsalar kerak. U davom etib yana deydi: Mening fikrimcha, ko'pdan ko'p kishilar Ahmadiya jamoati bilan birga jalsa muhitida biroz kun o'tkazishlari zarur. Toki kishilarning ko'pchiligi muhabbat hamda tenglik nima ekanligini bilib olsin va islomning haqiqiy yuzi qanchalik go'zal ekanini ham bilib olsinlar. Yaponiyadan kelgan delegatsiyada bir ayol Yokiko Koro xonim mening ayollarga qarata qilgan murojaatim haqida shunday deydi: Ayollarga qilingan nutqdan ma'lum bo'ladiki, zamon xalifasining nasihatlari bir qalqondir. Uning ostida Ahmadiya jamoati rivojlanmoqda. Dunyoning oilalarni bog'lash va texnologik dunyodan tashqariga chiqishga haqiqatan ehtiyoji bor. Hozirgi davrda dindan uzoqlashish holati mavjud. Biroq biz qaysi kuch Ahmadiya jamoati kishilarida dinga xizmat qilish g'ayrati va jo'shqinligini saqlab turgan deb o'ylayotgan edik. Ana shu savol bizning ongimizda tug'ilgan edi. Biroq jalsaning birinchi kunidayoq duoga qatnashib, Ahmadiya jamoati imomining nasihatlarini eshitib, duoning Ahmadiya jamoati hamda dunyo o'rtasida farq qilayotgan kuch ekaniga ishondik. Jalsada biz qayta duo qilishga fursat topdik. Qalblarimiz yengillikni his qilgani va ruhimizning yangilanganini kuzatdik. Mehmon yana davom etib shunday deydi: Jalsa kunlarida kun issiq edi. Biroq ob-havoning issiqligi bois odamlarning bezovtalanishini kuzatmadik. Xizmatchilarning yuzlarida tabassum arimadi. Taomlanish paytida tartib intizom misolga loyiq edi. Men suv bilan ta'minlaydigan yosh bolalardan tortib, hojatxonalarni tozalaydigan xizmatchilarning barchasi ko'ngilli ekanlarini va o'z xohishlari bilan xizmat qilayotganlarini eshitib, havas qilib, ular uchun quyidagicha duo qildim: Ey Alloh,
odamlarga qulaylik yaratish uchun o'z halovatini qurbon qilayotgan barcha xizmatchilardan rozi bo'lgan. Bir yangi bayt qilgan Petros Meapos sahib shunday deydi: men o'z hayotimda bunday tadbir ko'rmaganman. Jalsa dasturlarining o'z vaqtida boshlanishi men uchun o'ta ta'sirli edi. Nutqlarning turli mavzulari davr ehtiyojiga mos edi. Ayniqsa men uchun o'ta foydali edi. Jalsaning barcha tashkiliy ishlari har bir ehtiyot qismlari joyida bo'lgan motordek edi. Barcha xizmatchilar birgalashib bu motorni ishga tushirayotgan edilar. Har bir xizmatchi o'z ishi bo'yicha mohir ko'rinar edi. Jalsagohida uyushtirilgan barcha ko'rgazmalar nihoyatda foydali edi. Menga ayniqsa arxiv bo'limi, mahzina tasavvur va Review of Religions o'ta qattiq ta'sirlantirdi. Menga bu ko'rgazmalar juda yoqdi. Bu ko'rgazmalar orqali Ahmadiyya jamoati tarixi haqida bilimim oshdi. Men bu jalsaga qatnashib Alloh taolaga yanada minnatdorchilik bildiraman. Zero u menga bir barakali jamoat bilan bog'lanishga imkon ato etdi. Bu mehmon jalsadagi bir kamchilikka ham ishora qilib, mening fikrimcha jalsa salonaning barcha yaxshiliklaridan qat'iy nazar men ingliz tiliga nisbatan fransuz tilidagi dasturlarda kamchilikni sezdim deydi. Fransuz tilida dastur tayyorlaydiganlar bu narsani yozib olsinlar. Fransuz tilida dasturlar bo'lishi zarur. Yoki o'tkazilayotgan dasturlarning tarjimasi fransuzcha bo'lsin. Bu Alloh taolaning fazl marhamatidirki, kamchiliklar ham belgilanib ketadi. Yaponiyadan kelgan bir mehmon Nashida sahib jalsaga qatnashdi. U kishi Budda dinining ruhaniysi bo'lib ishlaydi. U kishi xalqaro bayt haqida o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: bayt tadbirini ko'rib his qildimki, bizning yagona Xudomiz bor. Uning oldida egilsa, qalblar taskin topadi va gunohlar yuviladi. Shuningdek, agar barcha insonlar ixtiloflarga barham berib, bir bo'lmoqchi bo'lsalar, bo'la olishadi. U kishi yana davom etib shunday deydi: bayt tadbiriga qatnashib, ko'zlarimizdan ixtiyorsiz ravishda yoshlar oqa boshladi va biz ham saydaga yiqildik. Biz haqiqatan gunohlarimiz yuvilmoqda deb his etdik. Indoneziyadan kelgan bir ziyoli professor Mo'mil sahib shunday deydi: jalsa salonini o'tkazish hayratlanarli bir tadbirdir. Bu jalsaga turli davlatlardan kishilar kelgan bo'lib, xuddi butun dunyoni to'plab bir yagona ummat qilib qo'yilganga o'xshar edi. Shu yerda qanday ko'ngillilar xizmat qilayotgan bo'lsalar, bunga misol boshqa hech bir jamoatda topolmaysiz. Bu shu narsaga katta dalildirki, Ahmadiyya jamoati har bir maydonda xizmat qiluvchi jamoatdir. Jalsa mobaynida turli kishilar bilan uchrashdim. Ulardan ba'zilari yuqori lavozimdagi kishilar ham edi. Har tomonda islomiy birodarchilik manzarasi yaqqol ko'rinar edi. Har tomonda tinchlik va omonlik payg'omi mavjud. Gap mehmondorchilik to'g'risida ketsa, uni bayon etish qiyin. Xizmatchilar mehmonlarga ko'p izzat ehtirom ko'rsatardilar. Ochiq yuz bilan muomala qilardilar. Biz o'z uyimizda yashayotgandek his etardik. Jalsa salona nutqlarini har bir kishi osonlik bilan tushunayotgan edi. Mehmon yana davom etib shunday deydi: mening maslahatim shuki, bunday azimushon jalsa Indoneziyada ham o'tkazilsin. Bu jalsada zamon xalifasining ishtirok etishlari biz uchun faxrga loyiqdir. Agar bular o'z davlatlarida jalsa o'tkazmoqchi bo'lsalar, u yerdagi kishilarni rozi qilishsin. Ular esa Ahmadiyya jamoatiga nisbatan dushmanlikda kun sayin oshib ketmoqdalar. Yana Indoneziyadan bir ayol mehmon kelgan edi. U Indoneziyada bir musulmon ayollar tashkilotining rahbari edi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: men Ahmadiyya jamoatining bir necha kitoblarini o'qib chiqqanman. Jamoat haqida ko'p narsalarni bilaman. Biroq jalsa saloniga qatnashib, zamon xalifasining nutqlarini bevosita eshitgach, qattiq ta'sirlandim. Haqiqatan Ahmadiyya jamoati kishilari boamal olimlardir. Odamlarning qanday diqqat va e'tibor bilan zamon xalifasining so'zlarini tinglash manzarasini ko'rib aql lol qoladi.
boshqa odamlar Ahmadiya jamoati kufr va gumrohlikda tushib ketgan va boshqalarni ham yo'ldan adashtirmoqda deb aytishadi. Biroq darhaqiqat haqiqiy musulmon bulardir. Ular namozga rioya qilishadi. Alloh taolo haq huquqlari va bandalarning haq huquqlarini ham nihoyatda go'zal uslubda ado etmoqdalar. Bir-birlarini hurmat qilishadi. So'zlashishdan oldin assalomu alaykum deyishadi. Har bir tadbirda tartib intizomni ko'rsatib, itoat qilgan holda ergashishadi. Har bir ko'ngilli o'z mas'uliyatlarini ta'avanul birri va taqvo, ya'ni yaxshilik va taqvo ishlarida bir-biringizga yordamlashinglar degan shior ostida amalga oshirishmoqda. Men ushbu manzarani ko'rib nihoyatda qattiq ta'sirlandim. Buning barchasidan zamon xalifasi hamda xilofatning barakasi natijasi ko'rinadi. Bu mehmon Ahmadiy emas. Indoneziyadan yana bir g'ayri Ahmadiy mehmon jalsaga qatnashdi. U yerdagi bir universitetda falsafa kafedrasining mudiri bo'lib ishlaydi. U o'z o'y fikrlarini bildirib shunday deydi: men birinchi marta har bir jihatdan ruhoniy ishlar nazarda tutiladigan majlisni ko'rdim. Shu sababdan men bu jalsani bir oltin jalsa deb hisoblayman. Zero butun dunyoda kishilar xilofat atrofida parvonalar singari to'plangan. Men indoneziyalik sifatida Masihi Maud xalifasining harakatlarini olqishlayman. U butun dunyo kishilarini bir joyda jamlab, birodarchilik manzarasini taqdim etdi. Darhaqiqat xilofat Hazrat Masihi Maud alayhissalom qaysi uchun yuborilgan bo'lsalar, uni ilgari surmoqda. Alloh taolo u kishiga zamon imomi hamda Mahdini qabul qilishga imkoniyat aytsin. Mehmon yana davom etib shunday deydi: ana shu haqiqiy islomdir, ana shu haqiqiy birdamlikdir. Ahmadiya jamoati misoli hech qayerda uchramaydigan yakka-yagona xalqaro uyushmadir. Ahmadiya jamoatining shiori nihoyatda yaxshi bo'lib, har bir qalbga mixdek qadalib qoladi. Zamon xalifasining har bir nutqida Qur'oni Karim, hadislar, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga iqtibosan juda ham go'zal uslubda islomiy ta'limotlar bayon qilindi. Jalsa solona faqat 3 kun bo'ladi, biroq barakotlar bilan limolimdir. Biz buning uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Gini Krakridagi bir viloyatining hokimi Sarangbek Kamara xonim ishtirok etgan edi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: men bundan avval shunday tartib intizomli tadbirni ko'rmaganman. Barcha davlatlardan har qanday irq va millatlarga mansub kishilar katta sonda qatnashib, eng yaxshi islomiy o'rnakni taqdim etayotgan edilar. Mehr muhabbat izhor etilishi faqat quruq so'zlar bilan bo'lmay, amalda ko'rinib va sezilib turar edi. Kerak bo'lgan har bir narsa doimo muyassar bo'lar edi. Men barcha nutqlarni tinglashga fursat topdim. Barcha nutqlar aynan davr ehtiyojiga ko'ra tayyorlangani sezilar edi. Ayniqsa Ahmadiya jamoati imomining nutqlari o'zgacha e'tiborga loyiq edi. Xalifa o'z nutqlarida mezbon va mehmonlarga bergan ko'rsatmalarga agar biz amal qilsak, unda bizning sababsiz yuzaga chiqadigan barcha muammolarimiz mehr muhabbat bilan o'z doirasida hal etiladi. Mehmon yana davom etib deydi: bu 3 kunda men shu narsani tushundimki, Ahmadiya jamoati o'ta tartib intizomli bo'lib, bir imomning orqasidan ergashadigan jamoatdir. Biz amal qilib yagona jamoat bo'la oladigan islomning go'zal ta'limi ham ana shu. Mehmon o'z taassurotlari nihoyasida shunday deydi: men duo uchun iltimos qilamanki, Alloh taolo mamlakatimizda tinchlik, omonlikni o'rnatsin va haqiqiy islom yuzaga kelsin. Gonduras mamlakatidan kelgan bir televideniyada ishlaydigan Manolo Jose Scotto nomli jurnalist shunday deydi: menga musulmonlarning jalsasiga qatnashish uchun taklifnoma berilganda biroz qiziqib qoldim. Zero xalqaro miqyosda bilimsizlik tufayli musulmonlar haqida yomon va salbiy o'y fikrlar bildiriladi. Biroq men nihoyatda ta'kidlab shuni izhor etmoqchimanki, mazkur yomon munosabatning asosiy sababi bilimsizlikdir. Mendek minglab kishilar borki, ular musulmonlarning haqiqiy ta'limi va his-tuyg'ularidan xabardor emaslar. Men hozir Ahmadiya jamoati tufayli islom haqida ko'p narsalarni o'rgandim.
jalsa salona muhitida yashab, kishilar haqida salbiy o'y fikrlarga ega bo'lishdan oldin ularni shaxsan bilish shart. Jalsa salonaning asosiy payg'omi tinchlik payg'omidir. Bu payg'om turli miqyosdagi kishilarga yetib borishi kerak. Shuningdek, men barcha mehmonlar uchun o'z qalblarini ochib qo'ygan yaxshi, hamdard va hurmat ehtirom ko'rsatguvchi kishilar bilan ham uchrashish fursatiga ega bo'ldim. Gvatemaladan bir jurnalist Gladys Remers xonim shunday deydi: Men Britaniyadagi Ahmadiya jamoati jalsa salonasiga qatnashib, cheksiz quvondim. Ahmadiya musulmon jamoatini yaqindan kuzatish imkoniga ega bo'ldim. Islom haqidagi ko'pgina tushunmovchiliklarni barham topdi. Haqiqiy islomiy ta'limotdan xabar topdim. Mening qalbim nihoyatda quvonch bilan lim-lim. Zero jalsaga ishtirok etgan barcha men bilan juda ham mehr-muhabbat va izzat-ikromda bo'ldilar. Men ayol sifatida biror soniya o'zimni uydan uzoq hamda yolg'izligimni sezmadim. Balki buning aksi men har bir joyda o'zimni muhofazada va boshqalarning ko'zlarida ehtiromga loyiq deb his etdim. Men o'zaro birodarchilik va mehr-muhabbatning amaliy namunasini ko'rdim. Dunyoning turli davlatlaridan kelgan kishilar bilan uchrashib, shunday his qildimki, barchalari bir-biri bilan mehr-muhabbat qiluvchi va hamdarddirlar. Mayli, ular turli tillarda gaplashadilar, biroq ularning amaliy namunasi tillarning farqini ham unuttirib yuboradi. Men islomning tinchliksevar jamiyatidan cheksiz ta'sirlandim. Men shu narsaga ishonamanki, Ahmadiya jamoati a'zolari darhaqiqat tinchlik, omonlikni amaliy shaklda o'rnatmoqdalar. Yana Gvatemaladan bir telekanalning suratchisi ham kelgan edi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Bu men uchun unutilmas bir tajriba bo'ldi. Xizmatchidan tortib boshliqqacha barchasi samimiylik va mehr-muhabbat bilan muomala qilishdi. Jalsaning tashkiliy ishlari va nutqlari mening shuurimga nur ato etdi. Sizlar menga haqiqiy musulmon kim ekanligini amalda ko'rsatdingiz. Men 2015-yili jamoat bilan tanishgan edim. Biroq bu yerga kelib, xuddi o'z uyimda yashayotgandek his etdim. Inson sifatida har bir kishining farzi shuki, u boshqalarga izzat-ikrom bilan muomala qilsin va muhtoj kishiga yordam bersin. Yana bu jalsada men shu narsani ham o'rgandimki, agar biz barchamiz o'zaro hamkorlik, mehr-muhabbat va birodarchilik bilan ishlasak, azimushon ishlarni bajara olamiz. Meksikadan kelgan yangi Ahmadiy Elizaveta Parira xonim shunday deydi: Men Ahmadiy bo'lganimga faqat 1 yil bo'ldi. Men islom to'g'risida o'rganmoqdaman. Bu din bizning mamlakatimizda yaxshi ko'z bilan qaralmaydi. Bunga sabab ommaviy axborot vositalaridir. Biroq men bilaman, islom tinchlik dinidir. Oilam meni bu yerga kelishdan qaytarib qo'rqatayotgan edi. Ammo bu yerga kelgach, men buning aksini ko'rdim. Men aeroportdan bizni kutib olishdan tortib, jalsa salonaning 3 kunigacha ko'ngillilarning g'ayrati va munosabatini ko'rib qattiq ta'sirlandim. Endi mening qalbimda jamoatning birodarchiligi va oilaviy tizimi haqida hech qanday shak-shubha qolmadi. Men shu yerdan qaysi tasavvurlarni qalbimda olib borayotgan bo'lsam, Meksikaga borib ulardan foydalanaman va odamlarga Ahmadiya jamoati payg'omini yetkazaman. Yana Meksikadan bir yangi bayt qilgan Laura Britas Severanos xonim shunday deydi: Ko'ngillilar ba'zida gapimni tushunmas edilar, biroq bu yerga kelib shuni bildimki, tilning farqi Ahmadiylar o'rtasidagi aloqalarga to'siq bo'la olmaydi. Alloh taolaga nisbatan bo'lgan sevgi bizni bir qilib yubordi. Men o'zimni oilam bilan birga bo'lgandek his etmoqdaman. Zamon xalifasining nutqlarini eshitib, men o'zimni qanaqa kamchiliklar menda bor deb tekshirib chiqdim. Men ishonamanki, men to'g'ri joyga tushdim va Alloh taolo menga hidoyat yo'lini ko'rsatdi. Mening qalbiy xohish istagim shuki, qanday mening iymonim mustahkamlangan bo'lsa, xuddi shunday oila a'zolarim ham islomni bilib olsinlar va ularning iymoni ham mustahkamlansin. Kamerun davlatidan jalsaga ishtirok etgan Muhammad Mubahu Aziz sohib shunday deydi: Men o'tgan yili ham jalsada qatnashgan edim. Bu safar oldingiga nisbatan har bir bo'lim rivoylangan.
tashish vositalari hamda turar joy tashkiliy ishlari yaxshiroq edi. Ovqat bilan ta'minlash ishlarini ko'rib inson hayratlanadi. Shunchalik katta sondagi olomonni 2 soatda taom bilan ta'minlab bo'shatib qo'yishadi. Hech qanday janjallashuv va shovqin-suron yo'q. Har bir kishi o'z vaqtida jalsaga boradi, dasturlarni tinglaydi. Bu narsa dunyoviy tadbirlarda ko'rinmaydi. Xudomlar qanchalik g'ayrat va muhabbat bilan ishlayotgan bo'lsalar, buning o'xshashi yo'q. Shunday samimiy kishilar bor jamoatlar doimo rivoyatlanadi. Men kasb jihatidan jurnalistman. MTA xodimlari bilan ham majlis o'tkazildi. U yerda ham ular bilan rohatlandik. Bizga kerak bo'lgan har bir narsa u yerda muhayyo edi. U yerda mavjud asbob-uskunalar rasmiy hamda shaxsiy korxonalarda ham bo'lmaydi. Jamoatning payg'omi begonalarga qanday yetib bormoqda, uni men g'ayri ahmadiy mehmonlarning taassurotlaridan bildim. Har bir kishi jamoatning mehr muhabbat ta'limini olqishladi. Xalifa ayollar davrasida qilgan nutqlari bizning yangi avlodimizni tarbiyalash uchun nihoyatda muhimdir. Ijtimoiy tarmoqlardan qanday foydalanish kerak va hokazo narsalar bu davrning eng muhim masalalaridir. Agar biz o'z bolalarimizni shunday muhitdan saqlamasak, ular insoniyat hamda islomdan ancha uzoqlashib ketishadi. Biz bu ta'limni o'zlashtirishimiz kerak. Xalifaning oxirgi nutqida fuhush so'zining tafsiri o'ta ta'sirchan edi. Uning ma'nolarini eshitib, biz barchamiz ushbu yomonliklarga mubtalo ekanimiz his qilindi. Ba'zi kishilar solih kishilar deb ataladi, biroq ularning amallari solih bo'lmaydi. Agar biz zamon xalifasi qilgan tafsirni tushunsak va unga amal ham qilsak, unda biz o'z yangi avlodimizga toza hamda sof jamiyatni bera olamiz. Fuhush so'zining mazkur tafsiri meni larzaga soldi. Bu nihoyatda nozik nuqtadir. Men uni o'z hayotimga tatbiq etaman. Biz turli ko'rgazmalarni ham ko'rdik. Jamoat tarixidan xabardor bo'ldim. O'z tarixini unutmaydigan qavmlar rivoyatlanadi. Review of Religions nomli jurnal bir asrdan beri jamoat payg'omini yetkazmoqda. Men o'zim ham uni muntazam mutolaa qilaman. Undagi maqolalar nihoyatda sifatli bo'ladi. Shuningdek, Humanity First'ning xizmatlari ham benazirdir. Islandiya delegatsiyasidagi bir mehmon Amnita Udvenes xonim shunday deydi: Jalsaga qatnashib, bilimim oshdi. Men Ahmadiyya jamoatini teranroq bildim. Yer yuzidan kelgan kishilar bilan uchrashish va ular bilan suhbat qurish nihoyatda qiziqarli edi. Menga har tomonda tinchlik, muhabbat va birodarchilik ko'rindi. Jalsa nutqlari iymonni kuchaytirguvchi edi. Ko'rgazmalarni ko'rib rohatlandim. Ikkinchi tomondan ko'rgazmada shahidlarning suratlarini ko'rib qayg'uga tushdim ham. Zero bu zulm faqatgina diniy ixtilof sababli qilingan va qilinmoqda ham. 3-kun bayt tadbiri qalbda o'chmas iz qoldirdi. Barcha narsalarni hamda taassurotlarni so'z bilan ifodalash qiyin. Makedoniyadan bir jurnalist Toni Aytoski sohib shunday deydi: Men jalsada eng ko'p ta'sirlangan narsa zamon xalifasining nutqlari edi. Shular jumlasidan yosh avlodni tarbiyalash to'g'risidagi nutqlari o'zgacha edi. Ya'ni bolalarni tarbiyalash va ularni nazorat qilishga o'zgacha e'tibor qaratish lozim. Yana xalifa uyali telefonlar to'g'risida so'zladilar. Qanday qilib bu narsalar oilaning yaxlitligiga ziyon keltirmoqda? Bu bir xalqaro payg'am edi. Zero dunyoda har bir oila ushbu muammolarga duch kelmoqda. Agar bir oila sifatida birgalikda yashamasa va kishilarning o'zaro aloqasi bo'lmasa, u tarqalib ketadi. Uning tarqalganidan so'ng to'liq jamiyat va yaxlitlik parchalanib, kelajakning yaxshi bo'lishiga hech qanday kafolat qolmaydi. Filippindan George Carino sohib jalsaga qatnashgan edi. U yirik telekanal ABS-CBNning shuhrat qozongan tongi dasturida mezbonlik qiladi. U o'z o'y fikrini bildirib shunday deydi: Men o'z hayotimda birinchi marta shu narsani ko'rdimki, turli davlatlardan har qanday irq va naslga mansub kishilarning katta soni bir joyda yig'ilgan. Har bir kishi qaysi mamlakatdan bo'lishidan qat'iy nazar bir-birini taniydimi, yo'qmi, bir-birini ko'rib jilmayib salom aytar edi. Eng muhimi shuki,
Ularning yig'lishidan maqsad faqatgina mehr muhabbat hamda insoniy qadriyatlarni tarqatish edi. Men jurnalist sifatida minglab jalsalarni ko'rish imkoniga ega bo'lganman. Biroq qanchalik sokinlik, bardoshlilik va tartib intizom bilan Angliyadagi jalsa salonaning tashkiliy ishlari hamda dasturlari amalga oshirilgan bo'lsa, uning misolini men ilgari hech qayerda ko'rmadim. Ko'ngillilar qanchalik mehr muhabbat bilan bizga izzat ikrom ko'rsatgan bo'lsalar va qanday bizning har bir ehtiyojimizni inobatga olgan bo'lsalar, u ham qalbimda chuqur izlar qoldirdi. Mashinalarni boshqarish ishi esa yoki issiqlikda barham berish uchun ichimlik bilan ta'minlash ishi bo'lsa, kichkina bolalar nihoyatda mehnat bilan o'z mas'uliyatlarini bajarmoqda edilar. Men bu jalsaga qatnashib nihoyatda xursand bo'ldim. Zero bu jalsa mening ongimni oldingiga nisbatan kengroq qilib qo'ydi. U menga boshqacha ko'z qarash berdi. Shu jihatdan jalsa mening hayotimda yo'l belgisi sifatidadir. Bu jalsa orqali men Filippin madaniyatidan farqli bir yangi madaniyat va yashash tarzini ko'rish imkoniga ega bo'ldim. Gretsiyalik mehmon Marsiya Martiner xonim shuni deydi: tinchlik uchun duo qiluvchi 38 ming kishilar ichida bo'lganim jalsa paytida barcha tomonidan hamdardlik va mehr muhabbat his tuyg'ulari bo'lganini so'zlar bilan ifodalash qiyin. Bu tajriba nihoyatda ta'sirli bo'ldi. U qanday qilib insoniyat dunyo tinchligining yangi davriga bardoshlilik va bir-birini qabul qilgan holda kirish imkoniga ega degan umidlarimni yanada yuksaltirib qo'ydi. Ixtiloflarga qaramay insoniyatni rivojlantirish uchun bizning ishlarimiz uning nazariga tashlandi. Yana Kanadadan birinchi qavm deb ataladigan Indis delegatsiyasi bu yerga kelgan edi. Ular o'zlarining an'anaviy tojlarini kiygan edilar. Bular qabila kishilari bo'lib, shular jumlasidan 3 ta qabila sardorlari va bitta o'spirinlar boshlig'i bor edi. O'spirinlar rahbari Max Fendis shunday deydi: Xudomlarning jalsa salonada ko'ngillilar sifatida xizmat qilishlari bizni qattiq ta'sirlantirdi. Biz qaytib ketgach darhol Ahmadiy o'spirinlar va birinchi qavm o'spirinlari bilan birga tadbirlar o'tkazamiz. Ahmadiy yigitlardagi tartib intizomni men hech bir millatda ko'rmadim. Qanaqa mahorat bilan ular o'z ishlarini bajarayotgan bo'lsalar, bu mislsizdir. Xudomlar shu narsani esda tutsinlar. Bu maqtov ular e'tiborini yanada xizmatga tortguvchi bo'lishi kerak. Yana bir qabila sardori Rogo Rek men shunday deydi: men tamaki chekishga ko'p odatlanganman. Bizning qabilamizda tamaki ko'proq iste'mol qilinadi. Tamaki chekish birinchi qavm kishilarining diniy ustuni hisoblanadi. Ularning aqidasiga ko'ra tamakini iste'mol qilish ruhaniyda rivojlanish uchun o'zgacha vositadir. Biroq jalsa salona paytida zamon xalifasi odamlarni tamaki chekishdan man etdilar. Mazkur qabila sardori deydi: men ham jalsa kunlarida tamaki chekishdan parhez qilaman deb ahd qildim. So'ngra bu kishi o'z va'dasida qoyim bo'lib turdi. Demak, bu narsa Ahmadiylar uchun ham saboq bo'lishi zarur. Balki kimdir menga uzoq vaqt 10-12 soat uchadigan samolyotlarda tamaki chekish taqiqlangan bo'ladi dedi. Safar mobaynida tamaki cheka olmaysiz, shunda ham sabr qilasizlar-ku. Agar jalsada sabr qilsangiz savob ham bo'ladi. Mazkur qabila sardori yana deydi: zamon xalifasi nutqlarini eshitib, mening fikrim shuki, agar islomning ta'limi xalifa aytganlaridek mehr muhabbatda bo'lish, tinchlikni tarqatish va insoniyatga hamdardlik qilish bo'lsa, unda men albatta bir Ahmadiy musulmon bo'lishni yoqtiraman. Men qabila oqsoqollari bilan maslahatlashmaguncha hozircha hech qanday va'da qila olmayman. Bu kishilar o'z an'analarini o'zgacha muhofaza qilishadi. Birinchi qavmning yana bir sardori Ray Chayl shunday deydi: jalsada bizga ko'rsatilgan izzat ikrom va mehr muhabbat bizning asriy eski ta'limimizga o'xshaydi. Biz bir-birimiz bilan mehr muhabbat va birodarchilik bilan yashar edik. Bizning barcha ehtiyojlarimiz qondirildi. Musulmonlar haqida amerikaliklar ham bir xil o'y fikrga ega, kanadaliklar ham. Ammo afsuslanarli narsa shuki, bizning ba'zi kishilarimiz ham musulmonlar haqida ijobiy o'y fikrga ega emas. Ammo men endi tushunamanki, biz o'z-o'zimizga dushmanmiz. Men Ahmadiya jamoatida kuzatdim. Bu kishilar bir-biri bilan janjallashmaydi, bir-biri bilan bahslashmaydi.
va bir-biriga qarshi gapirishmaydi. Demak, har biringizning ana shu oliy namunalaringiz odamlarni ta'sirlantiradi. Islandiyadan kelgan delegatsiyada ishtirok etgan Amina Lopes shunday deydi: men birinchi marta jalsaga qatnashdim. Ahmadiyya jamoati bilan mening chuqur aloqam bor. Jalsa nihoyatda qiziqarli. Boshqalar uchun chidamlilik, izzat-ikrom va tinchlik payg'omi edi. Shuningdek, boshqa dinlar va insonlarni qadrlash ham bir ajoyib payg'omdir. Ahmadiylarning misoli o'rnakka loyiqdir. Koshki edi bu qadriyatlar hamda samimiylikni har bir kishi o'zlashtirib olsa. Cordoba gazetasida ishlaydigan Ispaniya delegatsiyasidan bir kishi o'z o'y fikrini bildirib shunday deydi: jalsaga qatnashganlarning axloqiy namunasini va sizlarning yaxshiliklaringizni bayon etish men uchun eng muhimdir. Ispaniyalik yana bir kishi shunday deydi: men madaniyatlaringiz va diningiz to'g'risida tezroq bilish fursatiga ega bo'ldim. Mehmondorchilik nihoyatda zo'r edi. Bundan tashqari nutqlar ham qiziqarli edi. Ispaniyalik yana bir kishi deydi: jalsaga qatnashib bu narsaga amin bo'ldimki, haqiqiy islomning terrorizm hamda ekstremizm bilan mutlaqo aloqasi yo'q. Jamaikadan bir g'ayri Ahmadiy xonim Uida Elizaveta ham jalsaga qatnashgan edi. Bu xonim ziyoli bo'lib, hisobchi sifatida ishlaydi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: men o'tgan 5 yildan beri jamoat bilan aloqadaman. Bu muddat asnosida jamoat bilan aloqa hamda tanishuv yetarli edi. Biroq bu jalsaga qatnashgandan so'ng unda kenglik paydo bo'ldi. Islom to'g'risida ongimda bor shak shubhalar barham topdi. Erkak va ayollarning alohida o'tirishlari menga yoqdi. Bir tomondan bu narsaga e'tirozim qilinadi, ayollarga esa bu narsa yoqdi. Alohida o'tirish sababli e'tibor ham chalg'imaydi. U ayol kishi o'zi ham bu narsani tan oldiki, erkak va ayollar birga bo'lganda erkaklarning nazarlari to'g'ri boqmaydi. Bu yerda erkak va ayollarning alohida o'tirganlari sabab e'tibor chalg'imaydi. Natijada kishilar islom va ibodatga ko'proq e'tibor bera oladilar. Demak, qandaydir o'zini past tutishiga mubtalo bo'lgan Ahmadiy ayollar ham uning taassurotlariga qarasanlar. Bir o'quv markazining direktori, italiyalik professor Rafe Lozi sahib shunday deydi: bayt mobaynida Ahmadiylarning iymoniy holatini begonalar ham his etishdi. Men psixologiyani o'qiganman. Menga kishining xatti harakati hamda muomalasidan uning iymon iddaosida qanchalik jiddiy ekanligi ma'lum bo'lib qoladi. Men Ahmadiylarni ko'rib shu narsaga ishondimki, sizlarning iymon darajangiz o'ta yuksakdir. U kishiga yil davomida 600 mingdan ziyodroq kishi bayt qilgani ma'lum bo'lganida Xudoga shukrki, bu kishilar jamoatga qo'shildilar, dedi. Italiyalik sharqshunos bir mehmon hamda Vatikandagi bir jurnalisti Rusila Fabiani xonim shunday deydi: jalsaga kelib, jamoat ishlaridan biroz xabardor bo'ldim. Biz dunyoga shunday tartib intizomli hamda tinchliksevar islomiy jamoat to'g'risida xabar berishimiz kerak. Ahmadiyya jamoati musulmonlar orasida murassa orqali muammolarni hal etishga ko'p harakat qilmoqda. Sizlarning loyihalaringiz, tadbirlaringiz hamda sizlar ko'rsatayotgan xizmatni butun dunyo bilishlari zarur. Belarus universitetining prorektori Sergey Shatraskiy sohib shunday deydi: islom haqida o'ta sayoz ma'lumotlarga ega bo'lgan bir dinshunos sifatida jalsa salonaga qatnashish men uchun nihoyatda qimmatli, unutilmas hamda o'ta foydali tajriba bo'ldi. Bu jalsa orqali islomning bir xalqaro din ekanligi haqiqati ma'lum bo'ldi. Bu jumlani umuman odamlardan eshitamiz. Biroq har bir kishi bunga ishonmaydi. Ba'zi joylarda islom haqida ma'lumotlar oz, ba'zi joylarda ko'p tushunmovchiliklar mavjud, ba'zi joylarda murakkab ko'rinishlar. Ana shu narsalar islomning xalqaro din deb ishonishlariga yo'l qo'ymaydi. Biroq jalsa salona muhiti shak shubhalarning barcha devorlarini qulatadi. Ushbu me'yordagi qandaydir tadbirga qatnashish men uchun birinchi tajriba bo'ldi. Men bunga qatnashib, birinchi marta musulmonlarning atrof muhitini shunchalik yaqindan diqqat bilan mutolaa qildim. Jalsa salonada o'ta qiziqarli narsalar bor edi. Turli mamlakat vakillari o'zlarining milliy kiyimlarida shu yerda mavjud edilar.
Jalsaning tashkiliy ishlari ham insonni hayratga soladi. Ikki yuz kishilik tadbirni uyushtirish ham qiyin bo'lib qoladi. Biroq 38 ming kishi uchun tashkiliy ishlarni qanday qilib uyushtirganlari haqiqatan hayratlanarli narsadir. Jalsaning tashkiliy ishlarini go'zal uslubda amalga oshirganliklari tufayli barcha ko'ngillilarga minnatdorchilik bildiraman. Ko'ngillilar va xizmatchilar haqida shu narsani ham aytib o'tayki, bu safar ishlarni yig'ishtirish uchun Angliyadagi xuddomlardan tashqari Kanadadan taxminan 140 nafar xuddom kelgan edi. Biz ularga ham minnatdorchilik bildiramiz. Bundan tashqari Angliyadagi targ'ibot bo'limi tomonidan bu yil seminar hamda savol-javob davralari o'tkazildi. Bundan tashqari 5 ta ko'rgazmani ham uyushtirishga imkon topdilar. Al-Qur'on nomli ko'rgazmadan nazarda tutilgan maqsad Qur'on ta'limini namoyish etish bo'lib, unda turli tillardagi Qur'onlar qo'yilgan edi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siratlari haqida nutqlash musobaqasi ham o'tkazildi. Bu nutqlash musobaqasi gollandiyalik siyosatchi Ger tomonidan yurgizilgan nafrat tashviqoti muqobilasida uyushtirilgan edi. Ko'p g'ayri ahmadiy va yevropalik g'ayri musulmonlar bu musobaqaga qatnashishdi. Bir nasroniy ayol Katarin Mary Yuan xonim shunday deydi: bir ayol kishi sifatida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollar to'g'risidagi o'y fikrlari qanaqa edi deb qiziqaman. U zot sallallohu alayhi vasallam Yevropada boshalamonlik vaqtida tashrif buyurdilar. Bunday davrda u zot sallallohu alayhi vasallam biz ayollarga hurmat ehtirom bilan muomala qilamiz deb e'lon bildirdilar. Shuningdek bir so'raguvchi Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan hayotimda eng ko'p hurmat ehtiromga haqli kim deb so'radi. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam onangiz dedilar. So'raguvchi yana undan keyinchi deb so'radi. U zot sallallohu alayhi vasallam yana onangiz dedilar. U kishi 3-marta so'raganda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam onangiz dedilar. Mehmon davom etib shunday deydi: bu narsa meni qattiq ta'sirlantirdi. Targ'ibot bo'limiga kelgan Lent Umeleyn xonim shunday deydi: bu yil birinchi marta jalsa salonaga ishtirok etish imkoniga ega bo'ldim. Mening fikrimcha, Alloh taolo haqida bilimi oz kishi jalsa salonaga qatnashishi kerak. U jalsa nihoyasida Alloh taolo zoti to'g'risidagi bir bilim dengasini olib qaytadi. Jalsa dunyoning turli ommaviy axborot vositalari orqali yoritildi. Ommaviy axborot vositalaridan tashqari Al-Islom veb-sayti orqali ham 862 ming marta tomosha qilindi. Video tasmalar ham 218 ming kishilar tomonidan tomosha qilindi. Gazeta va internet orqali 53 ta xabar chop etilgan. Radiodan 20 ta xabar uzatildi. Televideniyada 4 ta xabar namoyish qilindi. Jami xabarlarning soni 70 tadan iborat. Ular orqali 26 million kishiga jamoat payg'ami yetib bordi. Jalsani yoritgan mashhur tele va radio kanallar quyidagicha: ITV, BBC Arabic, Economist Journal, The Express, Independent, Capital, Radio Oltin, Herald Londondirlar. Bundan tashqari BBCning 19 ta hududiy radio stansiyasi dam olish kuni vakillarimiz uchun vaqt ajratdi. Bu orqali ham keng miqyosda yoritildi. Yer yuzidan jurnalistlar tashrif buyurishgan edi. Ular ham qaytgach, gazetalarda xabarlar hamda hujjatli filmlar yoritishadi. Yaponiyalik yangiliklar agentligidagi bir jurnalist shunday dedi: men jalsa salonaning tinch totuv muhitidan qattiq ta'sirlandim. Barcha kishilarning yuzlaridan xursandchilik ma'lum edi. Biroq xalqaro bayt paytida shuncha ko'p kishilar nega yalinib yolvorib yig'layotgan edi deb so'radi. Keyinchalik unga ahmadiylar xursand, biroq o'sha payt yig'layotgan edilar. Zero ahmadiy musulmonlar Alloh taoladan ato etilgan ne'matlarga shukronalar keltirib, dunyoning tinchlik omonligi uchun duo qilayotgan edilar deb aytildi. Yana bir ayol jurnalist ayollarning jalsagohi to'g'risida shunday deydi:
Men o'tgan yili jalsaga qatnashishga fursat topgan edim. Biroq ayollar chodiriga bora olmagan edim. Joriy yil ayollar chodiriga ham borishga imkon topdim. Men aytishga majburmanki, ayollaringiz erkaklarga ko'ra ziyoli hamda ajoyibdirlar. Ular har tomonlama erkin edilar hamda jamoat bilan munosabatlari samimiy ko'rinar edi. Men uchun bu narsa o'ta ta'sirchan tajriba bo'ldi. Bu yil jalsa solana Afrikada ham yoritildi. 15 ta telekanal Angliyadagi jalsa solana jarayonini namoyish etdi. Bu davlatlar jumlasidan G'ona, Nigeriya, Sierra-Leone, Gambiya, Rwanda, Burkina Faso, Benin, Uganda, Mali, Kongo-Brazzaviliyadir. Burundi televideniyasi ham ilk marta jalsa dasturlarini namoyish etdi. Barcha jurnalistlar o'z telekanallariga xabarlar yetkazib turishdi. Umuman olganda jalsa jarayoni Afrikada 50 million kishiga ulashtirildi. Bu haqda yuzlab kishilar o'z taassurotlarini ham yuborganlar. Bundan ularning tomosha qilganlari ma'lum bo'ladi. Qisqasi, odamlarning taassurotlari va ommaviy axborot vositalari ko'p vaqt talab qiladigan mavzudir. Bundan tashqari boshqa bo'limlar ham mavjud. Ular ham odamlarga o'z ta'sirini o'tkazdi. Shular jumlasidan tasviriy ko'rgazmalar, Review of Religions, arxiv, Al-Hakam jurnali ko'rgazmasi va hokazolardir. Ular orqali kishilar jamoat tarixidan xabardor bo'ldilar. Jalsaning tashkiliy ishlarida ham, ko'rgazmalarida ham ish olib boruvchilarning barchasi ko'ngillilar edi. Odamlarning taassurotlaridan ko'rinib turgan edik. Barcha ko'ngillilar erkak va ayol va yosh bolalar sokin targ'ibot qilayotgan edilar. Bu yil jalsaga qatnashuvchilar shu narsani izhor etmoqdalarki, lajnalar tomonidan ham, erkaklar tomonidan ham har ikkala xizmatchilarda cheksiz xush muomalalik ko'rindi va xizmatlar uchun shijoatlari ham o'ta kuchli edi. Demak, barcha qatnashuvchilar Alloh taolaga minnatdorchilik bildirganlaridan so'ng xizmat qiluvchilardan ham mamnun bo'lishlari lozim. Yana ular uchun Alloh taola kelgusida ham ularga xizmat qilishga kuch-quvvat ato etsin deb duo qilishlari kerak. Men ham barcha erkak va ayol xizmatchilarga minnatdorchilik bildiraman. Alloh taola ularga mukofot ato etsin. Kelgusida oldingisidan ham ko'proq xizmat qilishga kuch-quvvat ato etsin. Va ular doimo Ahmadiyya xilofatiga yordamchi bo'lib turaversinlar. Xizmat qiluvchi barcha erkak va ayollar ham Alloh taolaga shukronalar keltirishlari kerak. Zero Alloh taola ularga xizmat qilishga kuch-quvvat ato etdi. Alloh taolaning fazl marhamatisiz xizmat qilishga imkon ato etilishi mumkin emas. Alloh taola barchasiga xoksarlikda olg'a qadam tashlashga kuch-quvvat ato etsin. Bu xizmat hamda maqtovlar sabab ularda qandaydir takabburlik paydo bo'lmasin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر